Ketyapsan mı Feride? Kechikmasdan bora qolay, necha kundan beri o'qishga bormayapman. Xolangga xabar beray-a. Yo'q. Men ketdim ko'rishguncha. Bu yana birovdan qochib ketyapti. Tinchlik bo'lsin deb ish qilib. Kamron beydan qochayotgandir. Kechasi hovlida gap talashayotgandir. Nejmiya uchun bo'lsa kerak. Xudo rozi bo'lsin. Faqat shu qiz Nejmiyaning yonini oldi. Albatta yonini oladi-da, muammo uniki emas-ku. Shu Nejmiya ozgina sabr qilsa bo'lardi. Shunchalik yonib kuygan ekanmi? Erkakka farqi yo'q, maqsadiga erishib ketaveradi. Ozgina o'ziga mahkam bo'lish kerak edi. Biz uni shunday tarbiyalaganmidik? Ketdik. Hayli tong. Feride. Tovuq. Eshitaman, tovus. 5 daqiqa kutib tursang, us boshimni almashtirib chiqaman. Maktabingga kuzatib qo'yardim. Siz shu paytgacha Nariman oldidami deysiz? Mayli, bora qol. Men nonushta qilib ketaman. Osh bo'lsin. Kelibsan, o'g'lim? Xush ko'rdik, oyim. Ust boshimni almashtirib chiqaman. Kamron keldimi? Ketyapsanmi? Shifoxonaga dedi. Anavi Selimning va'dasida turadi, ha? Ha, dedi. Ko'nglingiz to'q bo'lsin. Keladi. Oh, o'g'lim. Peshonamizga nimalar yozilganini bilsam edi. Men ham o'ylayverib ezilib ketdim. Mayli, dedi. Men shifoxonaga boray. Keyinroq xabarlashamiz. Oğlum. Feride'den zora yür. Dada aşırı bir boru yapsız. Fikrimle aytay. Aşırı bir organ bulsam hammayla. Keçinimi gelişkendik. Feride'ni umidvar kılma demek anmadım. Sen ne kıldın? Yarım kechada hovlida birga aylanib yurding. Dada, shunchaki gaplashayotgandik. Nima mumkin emasmi? Zarur gap bo'lmasa, gaplashish ham shart emas. Xo'p, dada. Bundan buyon Feridadan 100 metr narida yuraman. Shunday qilsang yaxshi bo'ladi. Men or nomusimiz dushmaniga aylanibman-da. Men unday deganim yo'q. Bunga ishora ham qilganim yo'q. Kecha qizni otasi sifatida og'ir sinovni boshdan o'tkazdim va imtihondan o'ta olmadim. Keyingi hayotimda sen uchun ham, yetim qizcha uchun ham imtihondan o'tkim yo'q. Dada, boshqa sinalmaysiz. Lekin sen, o'g'lim, choli qushiga bo'lgan mehring va Narimonga bo'lgan vijdoning orasida juda ko'p sinalasan.
Feride'den uzara yürüdü yapman ki. Hamması seni o zinden himaye kılışacağını yaptı.